Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali, Xorazm viloyati Xazarasp tumanidagi mol bozoriga keldik, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sana aytadigan bo'lsak, 8 fevral, haftaning bozor kuni, 2026 yil. Hozir bu yerda so'ylardan katta 250 video qilib o'tamiz. Videoning oxirida baqladonlarni tushirib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, biza chiqarib boradigan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatimiz qadrlab, video birdan layk bosib, videolik bemalol ko'raverib, hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. 12 million olibdilar buni. Qisirma bag'i? Qisir 12 million olibdilar. Boshladik video съёмка larimizni. Necha so'm ag'a? 35 ta turibman jo'ra. 35 million aytilib turibdi ekan bunga. Greenford chatish go'shti bitta. Qachishkor. Ha. 35 million aytilib turibdi ekan bunga yana. 35 million. 29 million so'ralib turibdi ekan bu. 29 axang ha. 29 da so'ralib turibdi ekan. Ha. O'zing ham buradin ko'zing so'rab. Ha, va. O'zim bor edim. Qahramon qassob so'rab turadi buni, ha. Ha, azaldan so'rab turadi. 29 da so'ralib turadi bu. Savdolansa bersan ha. Yurib qolaverasizlar. Balandimi ekan bu? 33 million ha, 33 million olibdilar buni yana. 33. Necha zaman ketdi bu? 20 20. Bo'g'ozmi? Ikkicha bu. Ha, uchta ekan, ha. 200 ekan. Ha. Ishonayman. 33 million olibdilar. Bu kim yegan bu? Alınma yana. Assalomu alaykum. 29 ama 29 ga so'ralib turibdi ekan bu. Mol oydin tushgan, aluvcham oydin. Bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Sog' assalomu alaykum. 35 million. So'rading sen uni? Yo'q, 32 so'rab, 32, 32 million so'rabdilar buni, berilmin debdi ekan. Arg'an necha so'm ekan? Bu necha so'm ekan bu? Bozorda 2 million qo'shadi. Yes, yo'q ekan bu. Bu necha so'm ekan bu? Nimada turibdilar? 30 29 so'rab turibdi. 29 da so'rab turibdi ekanlar. 30 million ber deb turibdi ekanlar mana. 29 da so'ralib turibdi ekan mana. Bu necha oldi bu? 10 million. Qo'najon 10 millionga ketdi mana. 30 million ber deb turibdi ekanlar mana. 29 da so'ralib turibdi ekan mana. 29 million. Necha so'm ekan bu do'stim? 27 million aytilib turibdi ekan mana. 27 bozor necha so'radimi? 24 yarim so'ralib turibdi ekan mana. 24 yarim millioni. Bu mollar kimdan ekan? Mana pulni olib turibdi deya so'rab turibdilar. So'rab turibdi ekanlar pulni. Ha. Ha, qaysini aldingiz? Assalomu alaykum. Qaradim, ancha oldi? 25 million 700 olibdi bu yana. 25 million 700 bir de pulini sonrab olib turibdilar yana. Qara kimdan ekan bu? Yo'q. Ha. Nechaga ketdi ekan? Necha so'm ekan bu? Biladimi? 32 aytilib turibdi ekan bu. 32 million aytilib turibdi ekan. Birodarlarimiz bormi? Bozor necha so'm? Sotaman biri. Bozor. Ikki. 26 27 so'ralib turibdi ekan. Savdolangiz bersin. Meni kuzatmang. Necha so'm ekan bu? Bu 21 bu. 21 million aytilib turibdi. Necha so'rab turibdi bozor? Bozor 20 yarim so'rab. 20 yarim so'ralib turibdi ekan bu. 20,5 baqlajon ekan lekin bu yerda. Savdolaringizni bersin. Bu o'kiz kimiga ekanmi? Chizimiga? 35. 35 million aytilib turibdi ham buni. 35 million aytilib turibdi ham. So'rab necha so'rabsan? Buni aldın sama. Kaçok. Kaç Neçeye aldın sama? Neçeye gitti bu? 70 milyon arkası ikisi. İkisi 70'e. İkisi 70'e neyde soyladı bu indi? Halima xona so'yladi. Halime Xon aynen Ko'chib ikisi. oy. Yine. Baqqatani ikizlarina. Yine. Bakkatan ikizleri eken. Iyasi ya. Baqqana rahmat. Yine. İşi iki satılıp yine. Bu sizlerden mi gel? Necha zaman ekan bu? 45. 45 million aytilib turibdi ham buni. 45. Ijob baxt bilan lekin buni ijob. Bozor so'radimi hali buni? Necha? 38. 38 million. Ha. Zo'r vaqt bo'ladi lekin. O'zimizni misli savdolarimizni bersin. 38 million so'rab turibdi ham mana. Bir yan tarafdan tushirib o'tamiz endi. Chiqaring, chiqaring. Bağlandırmagan bu. Yes, kim bunu? Alın to'qshidi bu. Necha so'm ekan bu? Hay? Yaxshi. Necha so'm bu? 37 million aytib turibdi endi. 37 million. 37. Necha soat turibdilar buni? 30 a? 30'a so'ralib turibdi dedilar buni, bilinmaydi rostmi yolg'onmi. Bu kimdan ekan bu? Sizlardan necha so'm ekan? 35 million. 35 million qarorli mol ekan bu ajoyib. Bozor so'radim ha. Necha? 30,5. 30,5 million so'ralib turibdi ekan. Savdolaringizni bersin. Qara kimdan ekan bu? Alınmagan bu. Yaxshi. Bu yoqda endi baqladonlar tushiramiz. Baqladonlarni. Assalomu alaykum, Otabek aka, yaxshimisiz? Necha so'm bu baland ho'kizda? 50 52. Ikkisi 50. Arka buzma gerek. Bular buzman ekan. Eşi ikisi şandılar. Bular buzman ekan hali. Bunlar özek bunlar. Ha, bujak. Akşam seni gibi. Otabek aka, necha so'rab turibdi bular? Bunu 22'ye so'rab turibdilar, bunu 19 yarıma so'rab turibdilar. İkisini 19,5. 42 43 so'rab turibdilar ikisini. 43. Ayting nomerlar Otabek aka. 94'ten 111 74 87. Ya, telefonlashaverasizlar. Baqladan zakon o'kizda topiladi Otabek akamda. Bu ham savdo ustida o'xshaydi. Assalomu alaykum, jasara. Siz sog'lar yaxshimi? Necha so'm bu qo'shira o'kizcha? Bitari 21 so'm bo'lsa. Bitari 21. Necha so'radingiz ha? 20 million 300 so'rab turibdi. Ishonmaysizlar, ishonmaysizlar. 400. 420 million 400 so'rab turibdi. 20 million 400. Bu necha so'm bag'a? Assalomu alaykum. 23 million. 23 million. Chetdi bozim so'radi. 20 yarım, 20, 20, 800 yaşın. Yine 20 million 800, 20 yarim so'rab turibdi. Savdolaringizni bersin. Deme deme. 20 yarim bo'ldi. Adamdan mı yalıp alır mısın? 20,5 million. 20,5 so'rab turibdilar shuni. 20,5. Zo'r mol ekan lekin. Bilan zaqim. Sog'lasin. Qarancha so'm? 22 değil mi? 22 million aytib turibdi ham. 22. Necha so'rab turibdi bozor? Bozor 20 20 turibdi. 20 ming debdi. Yani sodalangizlar bersin. 19,5. Sog'lar yaxshimi? Olmanglar. O'zingizlar. Bu necha so'm bu ag'a? Assalomu alaykum. 22 million ekan bu yana. Shoh qalmisiga o'xshab ketadi ekan buning, a? Qonuni bir dish buzma. Dish buzma ton ekan. Bozor so'radimi? 19 zot. 19 milliondan so'rab turibdi. Ham savdolangizni bersin ha. Ag'a buncha so'm assalomu alaykum. 20 million aytilib turibdi ekan bu yana. 20 million. Dish buzganmi ba? Ikki dish ekan. 20 aytilishi. Bozorchi so'radi. ha? 18. 18 so'rab turibdi ekan. Savdolangizni bersin ha. Inson zo'r mol ekan lekin. Buncha so'm ekan? 22 million aytib turibdi. 19 so'rab turibdi ekan. 22 million aytib turibdi ekan. Savdolangizni bersin. Qarancha so'm bag'a assalomu alaykum. 22 million aytib turibdi ekan bu. 22. Sho'xroq o'kiz ekandan bu. Bozorcha so'radi. 19 savdolangizni bersin. Ha. Yetti gitti mi? Necha oldu? 20 million 600. Yine. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Olib tolaman ancha. 24. 24 million ha. Yine. 24 milyon. Yine. Baba olib tolaman ha. Oo. Baba olib taqaman yana. Boltayev qassob yana. Молодец. Ajoyib. Xayrani ko'ringlar. Bu necha so'm ekan bu oqbosh? Bosh 25 so'm. 25 ming aytib turibdi ham, ha? Bozor so'rab turibmi? Necha? 20. 22. 21. 21 million so'rab turibdi. Ham savdolangizni bersin. 21. Taqaladan ajoyib ekanligi. Bu kelak necha so'm ekan do'stim? 28. 28 aytilib turibdi ham, ha. 28 million. Uzoqroqdan tushsak. Uzun ekan lekin mana. Bozor so'rab turibmi? 23. 200 ekan. Qaldi shunda. 200 kam 23. Savdolangizni bersin. 200 kam 23. Xorazm obzor. Bu nechasin bu? Assalomu alaykum baba. 20. 20 million aytilib turibdi ham mana. 16 deb turibdilar. 16 milliondan o'tib so'rab turibdi ekan mana. Savdolangizni bersin. Qara, buncha so'm ekan? 18 million aytilib turibdi ekan mana. 13 million so'rab turibdi ekan yana. Savdolangizni bersin. Buncha so'm ekan do'stim? Buncha so'm aytib 20 million. 20 million aytilib turibdi ekan mana. Bu ham keyifli ekan. Paltarashga boryapti. Bozor so'rab turibmi? Hali so'ralmabdi, savdolangizni bersin. Bu qarancha so'm bu? 22 million aytilib turibdi ham mana qara. 22. Ajoyib ekan, stoykali ekan lekin. Batkanı. Bu da soradım hele onu. 9. 19 milyon. Sodalarınızı versin. 19 milyon soğuttu. Ciddi bağlandı mı ya bu? Neçe oldu? 17 yarım alınıptı bu. 18 olsa belli edek yani. 18 milyon bolsa satıladı. 18 olsa satıladı ekan bu yana. Aytinglar nomerleri. Telefon nomeri 94'te. Ava. 188 76 74 yine aladan adam geldi durdu yine ağam durdu. Yine. Ağam yine az beret 18'i. Aladı koyalım. Dolarınızı versin. Hıldık hıldık etti tamam. Bo'lmasa, hurmatli yurtdoshlar, shuning bilan video syomkalarni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Hammani chorvasini birga yetkazing. Sog' salomat turinglar. Bularning nomerlarini oldik Otabek akamdan. Telefonlashib, xarid qilib olaverasizlar. Shu mollarni ichki bozori bo'lsa. Sog' bo'ling, omon bo'ling bo'lmasa, hammani chorvasini birga yetkazing.